Esa o'zingizga shunday savol berib ko'ring: baxtli bo'lishingiz uchun sizga qancha pul kerak? 200 ming, 500 ming, 1 million? Ha, pulning ko'pi bo'lmaydi, to'g'rimi? Ammo olimlar bu fikrga qo'shilmaydilar. Ular baxt pulda emasligini aytishadi. Tadqiqotlarning ko'rsatishicha, hayotdan qoniqish hissi bir yillik daromad miqdoriga qarab o'sib boradi. Biroq bu holat jarayonning ilk bosqichida kuzatiladi. Ma'lum bir vaqtga kelib o'sish ko'rsatkichlari tusha boshlaydi. Hayotdan qoniqish hissi pasayadi. Ha, bu siz baxt pulda emasligini tushunib yetadigan o'sha nuqta. Xo'sh, nima uchun pul insonga baxt keltirmaydi? Ba'zan aksincha ham bo'ladi. Buning sabablaridan biri shundaki, avvaliga pul insonning asosiy ehtiyojlari: oziq ovqat, turar joy, kiyim kechak, ba'zan esa sayohat kabilarni qoplaydi. Keyin esa ma'lum miqdordagi pulga ega bo'lib, badavlat insonlar guruhiga qo'shilasiz. Shu tariqa avvalgidan yaxshiroq narsalarga ega bo'lishni xohlaysiz. Ma'lum bir nuqtaga yetib kelganingizdan keyin har bir yangi dollar tanangizdagi bir tomchi serotoninni o'g'irlay boshlaydi. Shunday ekan, muvaffaqiyat sizga azob keltirishi ham mumkin. Ayniqsa, bu boshqalarning muvaffaqiyati bo'lsa. Ammo nima uchun biz o'zimizni doimiy ravishda boshqalar bilan solishtiramiz? Nima uchun atrofdagi hodisalarni baholashga odatlanganmiz? Muvaffaqiyat tarixi degan tushuncha qayerdan kelgan? Nima uchun uning ortidan quvishni yaxshi ko'ramiz?